Assalomu alaykum, vatandoshlar. Mana yangiliklarimiz ham bor, yengil yengil mashinalarimiz ham bor, har xilidan. Assortiment olib kelib qo'yyapmiz, akalar. Bu 2014-imiz. Xo'p. 3700 dollar beryapmiz, toza. Mashina lyuks, без konditsioner. Без so'raganlarga 3700 ga naqd pul asosida, akalar. Bank desanglar, bank ham qilib beraveramiz. 2009-imiz 2800 dollarga, 1000 dollar pul borga beraveramiz buni ham. Buni 1,5 ming pul bo'lsa, bank qilib beraveramiz. Bu yog'ini ayirib yuboramiz. 500 dollar puli borga 2009 Nexia'miz mana. Yuvilmadi. Biror chang ko'rsatma, balon holatlari. Mana, akalar. Mashinani holati yaxshi. Xo'p, keyingisi, akalar, bu Sparkimiz. 4,5 ming kam bor. Mana Tashkent motor, katta motor deb qo'yadi shunisidan, akalar. 2013. Mana, akalar. Akalar, qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. 13 qora so'raganlarga. Spark. Shu 1,5 ming atrofida puli borga chiqarib beraveramiz, xudo xohlasa. Dokument ichida qilib chiqarishga harakat qilamiz. Akalar, bunimiz 2011, 1000 dollar puli borga variantga beraveramiz o'zaro oyma-oyga, 1 yilga. Oyma-oy bo'lsa, Andijon viloyatiga faqat beramiz. И bunisi ham shu 1000 dollar puli borga chiqarib beraveramiz variantga. Naqd pulga 3000 kam bor bu yoqda. Balon kam holatlari. Akalar, manzillarimiz Andijon shahar, temir yo'l vokzali. Lokatsiyamiz, akalar. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 200 02 02 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, bunimiz 2014, 1.6 lyuks, без konditsioner, bu ham 4,5 ming deyapmiz. 1000 dollar pul borga o'zaro 1 yilga variantga bera olamiz. Eng kami 1000 dollar bo'lishi kerak. 1,5 2000 bo'lsa ham bera olamiz. Oyma-oy to'lash kerak ekan, akalar. Like, подписка bosamiz, akalar. Damazlarimiz ham bor, Gentra, Cobaltlar bor. Telefon qila olasizlar.